Assalomu alaykum Chimyon muxlislari, Chimyon obunachilari. Mana bugun o'sha sizlar bilgan legendarniy 186 kuchli traktorimiz Xudo xolasa Jizzax viloyatiga yo'l oldi. Jizzaxdan akamiz kelganlar, Zokirjon aka, assalomu alaykum aka. Traktorimizni qayerdan ko'rdingiz va aka qancha pulga xarid qilyapsizlarni muxlislarga bir aytib o'tsangiz aka. İnternette YouTube'da gördük. $480 milyon tutarız. 480 milyonga tushdi. Naqd pulga. Shu akamiz fermer xo'jaliklar bor ekan, fermer xo'jaliklar pul ko'chirish yo'li bilan xarid qildilar. Aka, traktor barakali bo'lsin, yaxshi kunlarda xizmat qilsin. Nima xizmat qilsa, birinchi taqvimni olasiz, chiqarasiz. Kimgan doim video to'g'ri ishlaydi. Xizmat qilishga aloqa qilasiz. Aka, bu bizdan kichkina bo'lsa arzimas sovg'a. Hozircha traktor barakali. Shu keyingi muxlislarga nima deb tavsiya berasiz aka? Bir bakkal şart görüp Xudo xolasa. bağlasa. Karşı tarafın Xudo xolasa aka borib ishlaganda, o'sha dalalarda ishlaganda ijobini tashlab berasiz. Rolik, xizmat ko'rsatib beramiz aka. Charchamay, barakali traktor bo'lsa yaxshi. Chimgan O'zbekiston hosilingiz kafolati. Kelaverasizlar, xarid qilaverasizlar. Kimga kerak bo'lsa, buyurtma asosida keltirib beramiz.